Uchimiz. Ani 33-guruh, ha? 33. Sizlar dahshat odam ekansizlar, bormi? Xudo xohlasa 333-guruhdan salom yo'llaymiz. Inshaalloh. Oldiga bitta uch qo'yib salom yo'llaymiz. Inshaalloh. Duo qilib qo'yasizlar. Ehsonlaringni Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Inshaalloh. Kutmagan taraflaringdan keladi inshaalloh. Ulgurishingizni qarang. Bo'lsa, ishlaringlar rivojini bersin, sizlarga ham kam bo'lmanglar, bolalaringlarni rohatini ko'ringlar. Hamisha xursandchilikda Allohning eng aziz bandalaridan bo'lib yuringlar. Amin, amin. Hoji dada, sizdan ham bir duo bo'lsin. O'ylagan niyatinglarga yetinglar, farzandinglar solih solihalardan bo'lsin. Oxiratda sharaf tojini olib beradigan yaxshi mazmunli hayoti darajasida eng buyuk buyuk yutuqlarga erishsin farzandinglar. Amin. Amin, amin. Baraka topinglar. Amin. Alloh baytida. Amin. Alloh rozi bo'lsin.